Bir kishi donishmandan so'rabdi: "Ey donishman, mening ayolim shundoq mehnat, shundoq o'rin, shu qadar bilimsiz, nodon, g'ayvatxo'r. 4 balam bor. Men ajrashib boshqa xotin olsam bo'lamdi? Chunki men uni o'zgartirolmadim." Donishman mundoq deb javob beribdi: "Yo'q, ayoling bilan koring bo'lmasin. O'z ishingga boq. Uyingni va balangni, o'zingni pokiza tut. Ayoling va balangga butun mehringni ber." Er uyga qaytdi. Donishmanning so'zi bo'yicha bolasi va o'zini pokiza qildi. Bo'sh vaqtida kitob o'qidi, sahar turdi. Ayoli va bolasiga kulib qarab mehr berdi. Oradan xeyli kunlar o'tdi. Er ayolidagi o'zgarishlarga hayron qoldi. U shundoq pokiz, tejashlik bo'lgan edi. Bolalarga har qarasa mehr to'kilatdi. Har sahar eridan burun turib, uning beshida qarab turardi yoki kitob o'qitdi. Er ayolidagi bu o'zgarishlarni ko'rib, yig'lab tashladi. Xatolikning o'zidan ketganligini his qildi. To'g'ri, erning bir qadam xatoligi, ayolning 10 qadam xatoligi, bolalarning 100 qadam xato besishiga sabab bo'ladi. Har birimiz o'ylanishga tegishlik. Muhabbat oksigenga o'xshaydi. Oksigen yetishmasa, oila, turmush va farzand ruhsiz bo'lib qoladi.